نیروگاه برقی آبی راهون آینده درخشان تاجیکستان است. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله بلند باسلگن بو تگمچه تاجیکستان خلقی حیاتونو تبدن اوزگارتیریش ممکن. Mamlakat tarixidagi eng qimmat va eng ulkan qurilma Rog'un gidroelektrostansiyasining ilk agregati ishga tushdi. Tojikistonda rasmana bayram. Chunki chetga elektr sotib, mamlakat iqtisodiyotiga naqd valyuta keltiradigan eng ulkan korxona ish boshladi. در تاجیکستان استقلالیت انرژتیکی با وقوم پیواندد. تاجیکستان اینده دنیا انرژتیک بازارگه کرب بارش ممکن. آدملر اوچون نیسه بو؟ سویت و گازسیز کلرنین قایتماز اتنشگه ایلانش دیمکتر. دیرناس رگون ایتا تپلو بودی سویت بودی در روچی بودی. Тогда свет, все, если будут заводы работать, все, например, дома будет светло, все нормально. Шахри Рогун хели, зебаст. Рогун тола ишлеши учун, 4 миллиард долларге якын пул. Бир нече йил вақт лазым. Толык биткеч, Рогун тоғоны дуньёда энг баланды болады. Мана бу мен турган ер, кейинги 15 йил ичида, бир нече 100 метр суу остида қолади. Бу суу Амударёга куйилувчи vaqt hisobidan olinadi. Xo'sh, bu kimga foyda, kimga zarar keltirishi mumkin? Qo'shni O'zbekiston, to'g'rirog'i, marhum prezident Islom Karimov har doim Rog'un qurilishiga qarshi edi. Prezident Karimov Rog'un tufayli O'zbekistonga suv kamayib ketadi degan xavotirda edi. U hatto suv ustida urush kelib chiqishidan ogohlantirgan. Biroq Karimov o'lim ortidan GES qurilishi jadallashdi. Aslida ham Rog'un hozirgi O'zbekiston rahbariyati roziligi va qo'llovi bilan tiklanmoqda. Qanday qilib Islom Karimov qattiq qarshi bo'lgan Rog'unga Shavkat Mirziyoyev rozi bo'ldi? Mirziyoyev uzoqni ko'radigan bir siyosatchi sifatida shunday bir chuqur fikrni angladiki, yaxshisi Tojikiston bilan hamkor bo'lgan holda mana shu ulkan gidroresurslarni suvdan yuqori juda toza va arzon elektroenergiya olish imkoniyatlaridan foydalanish kerak. O'zbekiston sobiq neft ta'minoti vaziri Anvar Husaynov Rog'un borasida tadqiqotlar olib boradi. Unga ko'ra, O'zbekiston uchun Rog'un xavfi butkul argani yo'q. Xavf O'zbekistonning boshida, qilich O'zbekistonning boshida turibdi. Demak, bizani haqqimiz borki, o'sha quriladigan obyektlar nihoyatda haligi bardoshlik bo'lishi kerak, yer qimirlashlariga, boshqa tabiat ofatlariga. Demak, o'sha qurilishlarni sifati qanaqa? Ularda qanday qurilish materiallari ishlatilyapti? Qay darajada o'sha xavfsizlik ta'minlanyapti? Bu narsalarni ko'rish uchun birgalikda ishlash kerak. Eng xavf shuki, masalan, juda baland tog'larda katta to'g'onlar yaratib 10 milliard kubometr, 14 milliard kubometr suv yig'ilyapti. Tojikiston xalqi uchun Rog'un bu hayot mamat masalasi. Ammo ular qo'shni O'zbekiston bilan yangitdan yaxshilangan munosabatlar yana yomonlashuvini istashmaydi. Olimlar har taraflama o'rganib chiqqan bo'lishi kerakda. Endi algi tabiat kompleksini bittasini buzsa bittasiga zarar yetadi-ku. Endi suv ombori qurilgandan keyin buni zararli bo'lishi endi tabiiy, lekin bunga yo'l qo'ymaslik kerak. Shuni endi har taraflama o'sha balanslarni hisobga olib, tabiatni muvozanatini buzmasdan chiroyli qilib ishlansa hech qanaqa suv tanqislik bo'lmaydi. Rog'un shunchaki baland to'g'on emas. Uning 6 agregati to'liq ishga tushsa 17 milliard kilovat-soat quvvatga ega bo'ladi. Rog'un toki esa, deylik, O'zbekiston ishlab chiqaradigan elektrdan 2 barobar arzonga tushadi. Bu degani, Tojikiston nafaqat mintaqa, balki Janubiy Osiyoga ham elektr sota oladi. Bu holatda Rog'undan o'zbeklarga nima foyda? Tavassuti in proja va jumhuriyoi hamsoya va xusus jumhuriy O'zbekiston ob ta'min karda mishad. Ammo Rog'un to'g'onini to'ldirish uchun 17 yil davomida suv to'plash kerak. Tojikiston rasmiylariga ko'ra, bu suv O'zbekistonga zarar yetkazmay, sekin yig'iladi. Rog'un g'isidan
ki ohava suvlar muammo. Uni qayerga oqizish kerak degan masala Tojikiston hukumati tomonidan hal qilinmagan. U suvni oson yo'l bilan O'zbekistondagi suv omboriga o'tkazish kerak. Demak, mana shu Rogun GES qurilishi ikki tomonga manfaatdor katta bir iqtisodiy haligi boylikka aylanishi mumkin. Lekin ikkinchi navbat 2019-yilda ishga tushadi. Demak, bugun bir kun niyam yo'qotmaslik kerak. Suv ombori qurishni tezda boshlab yuborish kerak. Va u juda qimmat emas. Uzoq yillar O'zbekiston rog'unni olaboji sifatida ko'rsatib keldi. Bugun esa rog'un o'zbeklar uchun ham foydali deyilmoqda. Aftidan gap rog'unda emas, balki rahbarlar o'rtasidagi munosabatda. Vapesh Tojikiston! Ura!